Assalomu alaykum. Mana bugun 9-mart. Gorat Razakov. Dollar 87.32, sotuv 88.32, euro 93, sotuv 94, rubl 1148, sotuv 1190. Qozog' tangasi 0140, sotuv 0208 ekan. Bank kompaniyon. Dollar 87.32, sotuv 88.32, euro 92.60, sotuv 93.60, rubl 1148, sotuv 1180. Bank baytushum. Dollar 87.32, sotuv 88.32, euro 92.70, sotuv 93.70, rubl 1148, sotuv 1173. Bank RSK'da dollar 87.32, sotuv 88.32, euro 92.50, sotuv 93.50, rubl 1140, sotuv 1180.